qarich bor qarich degan narsa ya'ni sekin qarichingizni kattalashtiririshingiz kerak qaysi sohada bo'lishingizdan qat'iy nazar o'shanda sekin sekin kelaveradi yoshingiz nechida yigirma bir yigirma bir sekin sekin biza ham siz tengiliggizda biznes boshlaganmiz tajriba bilan keladi hech qachon shoshilmanglar birdaniga ming dollar o'n ming dollar yuz ming dollar ishlayman desanglar sinib qolasizlar bu mana shtanga ko'taruvchiga o'xshaydi shtangani kim ko'taraman desa besh kilo o'n kilodan boshlanadiyu to'g'rimi bahodir ki, aka nechi kiloda ko'tarasiz tosh sakson manga hozir o'ttiz kiloni bersa sinib qolsam kerak belim <geld> grijam bor deyman lekin men ham trenirovka qilsam bahodir akam ustozlik qilib tursalar man ham ko'tara olaman bir kun kelib sakson kilo mana buni yo'qotishim kerak yo sizniki ko'tara olaman mana farqi yo'q ustoz ko'rishim kerakda sakson kilo tosh ko'tarishimcha yana sakson kilo tosh ko'taradiganlar bormi ichinglarda yo'q bahodir akam kelsanglar sirini <Principal> o'rgatadilar <CSAT> lekin saksonga kelib qancha vaqt kerak yarim yil bir yil ikki yil kerakda tushundiniza biznesda ham xuddi shunaqa birdaniga pul topaman katta pul topaman desangiz bo'lmaydi chunki biz yani biza ham birdaniga bo'lmaganmiz